Maskning boyligi 600 milliard dollardan oshdi. Bu haqda Forbes nashri Tavba qildim. Shuncha pulni nima qilarkin a? Shu bir $1000 so'rasam berib turamikin shu bola? Assalomu alaykum ustoz. Bugun biza darsga kech qoldik. Shuni aybimizni o'zimizda tan olish uchun keldik. Bizani jazolang tez. Jinni pinni bo'lib qolmadilaring, sen bundoq bundoq qilib oldilaring, o'zlaring o'zlaring kelasanlar. Nima dars edi? Ha, ingliz tili. Ha, ingliz tili qana? Ingliz tilidan q harfini ham bilmaysan-ku, Samandar. Q harfi yo'q ingliz tilida. Bor, men o'zim ko'rganman uni. Yo'q ustoz, qarab ko'ring yaxshilab. To'xta, qara, boshim qotirmalaring. Samandar, men senga bitta savol beraman, savolimga javob bergin. Samandar, do you speak English? Ha? Bilmaysan. Mana Rahmatjon, do you speak English? Yes, I on English post is au ximiya ot int and like. Nima deganingni hozir o'zing ham bilmaysan-ku. Cho'tki bilaman ustoz. Yaxshimisiz dedim. Aldamagin, aldaysan-ku Rahmatjon. Aldayapti-ku, to'g'rimi Sardor? Samandar? U qichinurmagin, qichinurmagin, nima qilyapsan, nima qilyapsan? Allergiya berib tashlayapti ustoz, nima qilay? Qanaqa allergiya? Odam cho'milib yurish kerak, allergiya deysan. Borlaring darsingga, nima dars keyingisi? O'ris tili. Rus tili, rus tili. Ha. Bor, tez tez darslaringga. Menda ham boshlandi. Yuqumlikda shu allergiya. Qalaysan? Zo'r o'zingchi. Bugun vaqting bormi? Bugun ozgina ishim bor edi. Menga qara. Qizlar nimaga o'zini o'zi xunuk bo'lib qoladi? Manimcha siqilgandan. Menga qara, to'g'risini ayt. Nimaga siqilding? Что ты видишь в своих снах? Там, наверное, весна. Bugungi kun zo'r bo'ldi. Rahmat. Mayli, ertaga yana ko'rishamiz. Mana hozir ozgina ishim bor edi, o'shani hal qilib ketishim kerak. Yaxshi boring. Charchamang. Я одна из причин, по которой ты улыбаешься. Xullas, o'rtoqlar, men orzuyimdagi insonni topdim. Agar sizlarga ham qiziq bo'lsa, reaksiya tashlanglar. Sizlarga uni kimligini ko'rsataman. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Blogermisiz? Ha? Yigitingiz bormi? Nimaga bunaqa savol? O'zim, просто. Rasmini ko'rsam bo'ladimi? O'zingiznikichi? Ha, bor. Man galereyaga kirib o'tirishim shart emas. Uch ikki bor. Sen jinnimisan? Nima kulasan? Ol, ol, nima kulasan?